Qadrli teletomoshabinlar, dasturimiz davom etmoqda. Siz ayni damda jonli efirda Munavvar kun musiqiy dam olish dasturini tomosha qilmoqdasiz. Muhtaram prezidentimizni ayollar haqidagi fikrlari juda ham bir chiroyli fikrlarda, qarang. Davlat rahbari ta'kidlaydilar, men bir fikrni takror va takror aytishdan sira ham charchamayman. Bitta qizni o'qitsak, butun oilaga ta'lim bergan bo'lamiz. Agar oila bilimli, ma'rifatli, jamiyatning ongi, madaniy darajasi ham o'sha ma'rifatli bo'lsa, jamiyatning ongi ham, madaniy darajasi ham yuksaladi. Ayollari o'qimishli va kasb-hunarli bo'lgan yurtda tinchlik va taraqqiyot bo'ladi. Ayollari ma'rifatli bo'lgan xalq albatta baxtli bo'ladi, dedilar davlat rahbari. Shuningdek, uy ro'zg'or ishlari, farzand tarbiyasidan ortib, ta'lim olayotgan, mehnat qilayotgan, tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan xotin-qizlar zamonamizning haqiqiy qahramonlari desak to'g'ri bo'ladi degan fikrlarni aytib o'tadilar. Bu menimcha ayollarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlashda. Demak, Munavvar kun dasturida biz olima ayollarimizni taklif etganmiz. Ana shunday qahramon ayollarimizni taklif etganmiz. Demak, Termiz davlat universiteti kimyo fakulteti organik kimyo kafedrasi o'qituvchisi, texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori Atamurotova Dilora Mamatmo'minova hamda ushbu universitetda tahsil olayotgan talabalarimiz Farzona Usanova hamda Lola Sharipova. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xush kelibsizlar. Demak, Dilora opa, Dilora opa, oila va ilmiy faoliyatni uyg'unlashtirishda nima muhim deb o'ylaysiz? ikkalovi ham jiddiy jarayon, natijasi bo'lishi kerak ikkalasini ham. Albatta. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun oila masalasi jamiyatning eng katta bir bo'g'ini hisoblanadi. Bugungi globallashuv jarayonida vaqt ham tez o'z hukmini o'tkazmoqda. Mana shu jarayonda ta'lim, tarbiya sohasi bilan birga, mana o'zim o'z faoliyatim bilan oilamni taqqoslaydigan bo'lsam, ta'lim, tarbiya bilan bir vaqtda oilaga ham o'z vaqtida vaqt ajratib, ikkala jarayonni ham olib borishga harakat qilyapman. Vaqtni teng taqsimlanib rejaga solib olsangiz, albatta hamma narsaga ulgurasiz. Vaqt bizga hakam, lekin o'sha hakamlikni ham o'zimiz rejaga solsak, albatta oilada hozir 5 nafar farzandim bor, turmush o'rtog'im bilan mana shu oilaviy ta'lim tarbiyaga ham vatan xizmatidagi bo'lgan xizmatimizga ham ulgurishga harakat qilamiz va o'sha menimcha teng taqsimlangan rejamiz bugun natija berdi deb o'ylayman. Chunki mana shuncha nima bilan o'zimga yarasha mehnat bilan harakat qildim. Bugun farzandlarim ulg'ayishi voyaga yetkazib, ta'lim sohasida ham ular oliy o'quv yurtlarida o'qishyapti hamda o'zim mana shu fan sohasida ilmiy izlanishlar olib borib, mana shu ilmiy izlanishlarim natijasi dissertatsiya himoyasini qildim. Bu men uchun katta yutuq. Albatta inson harakat qilsa hamma narsaga ulguradi. Albatta. O'zi aslida Dilora opa, bu hayotda ayol kishini o'qimishli bo'lganligi muhimmi yoki qo'li gul pazanda yoki qo'li gul tikuvchi yoki yaxshi hunarli ayol bo'lgani muhimmi? Albatta ayol kishi har tomonlama yetuk bir zot hisoblanadi. Agar ayollarimiz mana shunday jamiyatimizda hamma sohani egallab olmaganda, oiladagi muhitni o'ziga yo'naltirib, o'sha farzand tarbiyasini hamda jamiyatni bir katta bir bo'g'iniga aylanmaganda, bizda o'sha buyuk zotlarimiz, daholarimiz bu darajada bo'lmasdi. Albatta. Bizni xalqimiz azaldan ilmni ulug'lagan, ilmni tarannum etgan xalq hisoblanadi. Bilasizmi, shu o'rinda bugun butun jahon ilmiy olima ayollar kuni munosabati bilan bir nimani faktni aytmoqchi edim. O'tmishda bizda ayollarimiz olima ayollar darajasidan ham yuqori bo'lgan desam xato qilmayman. Bizni mana shu xalqimiz qadimdan, bilasizmi, ilk ilmiy kitob manba dunyoda, dunyo ahli orasida birinchi ilmiy kitob Avesta aynan bizning zaminimizda nima bo'lgan kitob hisoblanadi, paydo bo'lgan. Mana shu ilm yo'lida bizni xalqimiz yana
buyuk asarlar yaratishgan, ilm yo'lida o'shanday asarlar yaratgan buyuk daholar bugun butun dunyoni lol qoldirgan, o'sha sizu biz bilgan, dunyo bilgan demak Al-Xorazmiy, Al-Beruniy, Ibn Sino, Al-Farobiy, Alisher Navoiy kabi butun dunyoni lol qoldirgan daholar, ularga albatta birinchi murabbiy ayol bo'lgan, ona bo'lgan. Ana shu ayollarimizni jamiyatdagi o'rni, nufuzi bugun undanda ulug'landi. Muhtaram prezidentimiz biz ayollarga yaratib berayotgan imkoniyatlar beqiyosligidan mana bugun bizni aynan Termiz davlat universitetida o'sha respublikamizning chekka janubi bo'lgan vohamizni eng nufuzli universitetlardan, otaxon universitetlardan biri Termiz davlat universitetida yaratilgan shart-sharoitlardan, ayollarga ayniqsa yaratilgan shart-sharoitlardan bugun ko'zingiz quvonadi. Bugun mana shu dargohda mana shunday prezidentimizni hamda rektorimiz Abduqodir Toshqulovni rahbarligida yaratilayotgan ilmiy tadqiqot markazlari hamda axborot resurs markazlari bir qancha faoliyat ko'rsatayotgan hududlarimizda yoshlarimiz, doktorant qizlarimiz, magistrlarimiz soni yildan yilga oshib boryapti. Hozir ko'rsangiz bizni aynan Termiz davlat universitetining kimyo fakultetida bu fakultet universitetda o'ziga xos nufuzga ega bo'lgan fakultet hisoblanadi. Bu dargohda ustozlarimiz boshchiligida yuzlab ayollar hozir olimalik darajasiga yetishdi va izidan hozir ilmiy tadqiqot olib borayotgan qizlarimiz soni ortib boryapti. Bu albatta bizni prezidentimizga ko'rsatgan mana shunday oliyjanob nimalari bilan shart-sharoiti bizlarni e'tirof etgani bilan mana shunday labbay deb javob berayotgan ayollarimiz soni ko'payayotganidan juda xursandmiz. Biz butun xalqimiz oldida prezidentimizga ayollar nomidan va bizni mana shunday sharoit yaratib berayotgan Termiz davlat universiteti rektor boshchiligidagi rahbariyatga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta. Bugun mana shu olima ayollar uchun yaratib berilayotgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar, jamiyatda gender tenglik ta'minlash bo'yicha qilinayotgan sa'y-harakatlar bugun Farzonani, bugun Lolani kashf etilishiga hissa qo'sha oldi. Chunki ayollarimiz qachon o'z oldiga katta reja va maqsadlar qo'yadi, ishonsa, umid qilsa, xotirjamlikni his etsa va kelajakni ko'ra olsa, agar mana shu narsalar bo'lmasa, ular shunchaki jim bo'lib qolishadi degan qarashlar borda. Qizlarni o'zi bilan suhbatimizni davom ettirsak, ular yaqinda taqdirlanishdi, mana ko'kslarni bezab turgan medallari bor. Xo'sh, marhamat, tanishib olamiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Taklif uchun alohida rahmat. Xush kelibsiz. Men Termiz davlat universiteti kimyo fakulteti 3-bosqich talabasi Lola Sharipovaman va shu bilan birgalikda Islom Karimov nomli davlat stipendiyasi sohibasiman. Shu bugungi kunda yoshlarimizga qaratilayotgan e'tibor tufayli mana shuncha yutuqlarga erishib kelmoqdamiz va shular natijasida biz hozir bu yerga taklif etilganmiz. Albatta. Xo'sh, medal bu prezident stipendiyasini medalimi shunda? Yo'q, men hali prezident stipendiyasi emas. 3-bosqichda o'qiganligim sababli nomli davlat stipendiyasiga hujjat topshirdim. Unga medal emas, guvohnoma. Guvohnoma berishadi. Bu medalingiz nimani? Bu medalim eng yaxshi tadqiqotchi 2025 ko'rik tanlovida g'olib bo'lgan edim. Bu mustaqil davlatlar hamdo'stligi hamda o'sha Qoraqalpog'iston Respublika miqyosida o'tkazilgan va bunda g'olib topildim hamda medal bilan taqdirlandim. Albatta, juda ham zo'r. Xo'sh, bugungi kunda qanday mavzuda tadqiqot olib boryapsiz? Bugungi kunda ilmiy ishim gaz ballonlar bosimini kamaytiruvchi sorbentlar sintezi deb nomlanadi. Oho, gaz ballonlar. Juda ham kerakli mavzu. Haqiqatan ham bugun tez eshityapmiz. Qayerdadir avtomashina portlabdi, qayerdadir o'sha gaz ballon portlabdi degan. Bunday noxush hodisalar. Demak, mana shuni oldini olamiz oxirida? Ha, endi loyihamiz ustida ishlayapmiz. Bu loyihamiz asosan transport vositalaridagi yoki aholi turmush tarzida ishlatiladigan gaz ballonlar bo'yicha bo'ladi. Uni ichiga sorbentimizni joylashtiramiz. Bu esa gazni yuqori bosimini bizga kamaytirib beradi.
hamda portlash xavfini oldini oladi. Juda Qoyil, yaxshi. Eng qoyil. kerakli mavzu. Mavzulardan biri. Rosti, gap bo'lishi mumkin emas. Marhamat, navbatdagi qizimiz. Assalomu alaykum. Taklif uchun o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Xush kelibsiz. Meni ismim Usanova Farzona, Termiz davlat universiteti kimyo fakulteti 3-bosqich talabasiman. Albatta, bugungi kunda ayol qizlarimiz uchun yaratib bergan imkoniyatlar tufayli biz bu sahnada o'tiribmiz. Men o'zimda ilmiy ishlarimga va ilmiy izlanishimga keladigan bo'lsam, ilm sohasida qiziqishim birinchi kursligimdayoq paydo bo'lgan va birinchi kursligimdayoq shu o'zim uchun ilmiy rahbarim tomonidan kremniy organik birikma bilan ishlov berilgan yonmaydigan mato mavzusida ishlab boshladim. Ha, yonmaydigan mato. Ha, zo'r. Demak, ahand eshittirikchi. Va ushbu mavzu miqyosida Mirzo Ulug'bek vorislari Respublika ko'rik-tanlovi Respublika bosqichida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Qoyil. Va ushbu mavzu bo'yicha ilmiy izlanishlar olib, hozirgi kunda ushbu loyiha ustida 27 ta maqola, bu maqolalarning 7 tasi xalqaro miqyosida, 4 tasi O'zbekiston nufuzli jurnallar tarkibida, qolganlari mahalliy jurnallarda chop etilgan. 27 ta. Mana Qoyil, mana zo'r natija. mana olimalik qanday bo'ladi, mana tadqiqotchilik qanday bo'ladi. Buni hammasi mehnat degani. Albatta. Endi yonmaydigan mato dedingiz, uni to'g'ri yonmaydi oladi, lekin uni zararlari ham bormi insonga masalan? Uning zararlari oldin bor edi. Qanday? Misol uchun biz tayyor xom ashyoga, ya'ni kremniy organik birikma bilan paxta tolali matoga ishlov beramiz va o'sha ishlov berganimiz tufayli kremniy organik birikma tarkibidagi ishqoriy muhit oshib ketganligi sababli insonga zarari bor edi. Ammo biz uni maxsus sintez usuli bilan olganimizda bu narsa yo'qoldi. Lekin hamma narsa yonadi, ma'lum bir kislorod indeksiga yetganda. Bizni olgan matomiz esa alanga hosil qilmaydi-da, ma'lum kislorod indeksiga yetganda parchalanib ketadi. Bu bizning yutug'imiz. O'shanda hisoblanadi. Yana bitta plus tomoni, bizni ishlab chiqayotgan mato o'ziga suvni yuqtirmaganligi tufayli o't o'chiruvchilar alanga ichiga kirganda bug' ta'sirida kuymasligini oldini oladi. Misol uchun, ularning kiyimi bazaltdan to'qiladi, suv bo'lib qolganda parlanib, bug' ta'sirida ularning terisi kuyishi mumkin. O'shani oldini olish uchun biz suv yuqtirmaslik xususiyatini ham ishlab chiqdik. Qoyil. Zo'r, qoyil. Somsani 3 burchagi shirin bo'ladimi, 4 burchagimi? 5 burchak shirin bo'ladi. 5 burchagimi? Xo'p, hozir qizlar odatda shunaqa narsalarni bir-biridan so'rab yuradi. Mana bu pishiriq qanaqa pishiriladi? To'g'rimi? Mana dolzarb mavzu va yoki kerakli qayerda yaxshi mavzularga. kosmetolog bor yoki sochimni kestirganim hamday bo'lib qolibdi degan gaplarni ko'p eshitib qolamizda. Yoki olgan hozir Farzonaning gapirayotgan gaplarini eshityapsizmi? Katta-katta gapni Yigitlarimizni ham o'ylantirib qo'ygan bo'lsa ajoyib. Farzona osh qanday qilinadi? Shuni ham bilasizmi? Shunday qilib sanab bera olasizmi? Albatta, men o'zimda ilmiy ishlarimdan tashqari har yili yozgi ta'tilda, o'tgan yil ham dolzarb 90 kun miqyosida o'zi tikuvchiman, tikuvchilik ishlarimni olib borganman. Shu Termizda shogirdlikka tushib, o'zimda ishlarimni olib borganman. Maqtasa arzigulik qizlarimiz bilan Aytadi-ku, faxrlanamiz. tokchaga qo'yib tomosha qilib o'tiradigan qizimizni berganmiz sizga deb. Xo'p, demak ham hunar, ham ilm, ham talabalik Farzona qiyin bo'lmayaptimi? 27 ta maqola chiqarish uchun kamida sizdan 10 milliondan ortiq pul ketgan, to'g'risida. Albatta, men yuqorida aytib ketdim, tanlovlarga qatnashamiz. Ularga qatnashganimizdan so'ng biz o'rin olsak, bizni rag'batlantiradi. O'sha pulni biz to'g'ri sarflab, ilm yo'lga sarflaymiz. Buning uchun bizga barcha sharoitlarni yaratib berayotgan yurtboshimizga, Termiz davlat universiteti rektori hamda fakultetimiz dekani Xolnazarov Bahodir ustoz hamda o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Biz qancha yordam so'rasak, maqolalarimizni ko'rib bering desak, yo'q demaydi. Tekshirib beradilar barcha ustozlar va shuncha menga ishonch bildirib, orqamdan quvvatlab turgan, musofirda yurgan ota-onamga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularning duosi sababli men shu kunlarga yetdim. Barakalla. Ofarin. Dilorom opa, mana so'nggi savol o'rnida, mana universitetda ishlaydigan olima ayollarimizdan biri aytiladi. Fan doktori bo'lgunimgacha meni juda katta qo'llab-quvvatlagan turmush o'rtog'im bo'ldi. Albatta. Uyda hamma ishni men uchun qilib turdilar. Nima bo'lsa ham shuni oxiriga yetkazib olaylik dedik. Albatta. Va oxirida fan doktori bo'ldim deganimdan keyin turmush o'rtog'im nima dedilar deng. Men ham
pauza qildilarda bitta mazza qilib avval pishiradigan pirojkangdan pishirib ber dedilarda. Keyin shunchalar dedi, ilmga sho'ng'ib ketganimdan yillarim umrim o'tib ketganini sezmaganman va ularga o'sha yillar orasida umuman pishirib bermagan ekanman. Shu kuni hamma narsani yig'ishtirdimda belimga o'sha fartugimni bog'lab pirojka pishirishga tushib ketdim va shu kuni oila o'tirib maza qilib yedik dedilarda. Qarang, olimaligim bir tomon bo'ldi-yu, turmush o'rtog'imni bu gapi bir tomon bo'ldi deyaptilar-da. Mana shunaqangi voqealar olimalarda, mana bugun tadqiqotchilarda bo'lib turadi, to'g'rimi? Mazali osh so'rab qolishadi, mant so'rab qolishadi uydagilar ham. Chunki ilm bu tunda uxlamaslik. Ilm bu hamma uxlagan paytda sizni uyg'oqligingiz. O'sha olim bor xonangiz chirog'i yonib turishi. To'g'rimi ustoz? Sizda ham shunday holatlar bo'lganmi? Endi ayol kishini joni 40 ta degan bir ibora bor. Bu iborani o'z hayotim davomida sinab ko'rdimda. O'zi aslida oilada meni onam rahmatli ham o'qituvchi ayol bo'lganlar. O'sha o'qituvchilik kasbini o'shanda sezmagan ekanman. Qanchalik oilada, jamiyatda qilayotgan mehnatlarini o'zim o'sha sohaga kirib borganimdan keyin ana ishlaganimga shu sohada 27 yil bo'ldi. Men bu sohani tanlaganimga hech ham afsuslanmadim. Chunki bizni nima muqaddas dinimizda ham beshikdan tug'ilgan, dunyoga kelgan kuningdan demak qabrgacha ilm izla degan hikmatli mana aytgan so'z. O'shanda yana bitta narsaga guvoh bo'ldimki, ilmni tahlil qilib, dunyoda ilm insoniyatga nima berayotganini, bu jamiyat ilm izidan qay darajaga borayotganligini shu narsaga amin bo'ldimki, bugungi globallashuv juda ham murakkab bir ziddiyatli davrda yashayapmiz. Mana shu davrda jaholatli dunyoni birinchi bo'lib ilm qutqarar ekan. Albatta. Ilmsiz dunyoni tasavvur qilish qiyin. Mana bugun dunyoda 8 milliard sondan ortiq insoniyat yashayotgan bo'lsa, bularning agar hammasi ilm yo'lini tanlab, ilmiy yo'lda ketgan, endi hammaning sohasi faqat ilm emas. Ilm bo'lgan dunyoda jaholat bo'lmaydi, razolat bo'lmaydi. Ilm bo'lgan dunyoda hayot chiroyli bo'ladi. Baxtli hayot bo'ladi. Buni Yaponiya misolida ham isbotlasak bo'ladi. Lekin bitta narsani men e'tirof etishimni o'zimga nima deb bildim. Mana birinchi dunyoda Renessans, uyg'onish, ilm, ma'rifat bizni aynan mana shu zaminimizda, O'zbekiston zaminida bo'lgan. O'sha daholarimizni aytdim, shu darajaga yetishgan daholarimiz ichida ayollarimiz borligi ham jamiyatga, ham oilaga vaqt ajratgan ayollarimizdan siz biz bilgan o'sha Umarxon zavjasi bo'lgan Nodira begimni eslatsam xato bo'lmaydi. Ham o'sha umr yo'ldoshiga ko'makdosh bo'lgan, davlat maslahatchisi bo'lgan, davlat ham boshqarishda bemalol yelkama-yelka turib bergan ayol, ham ijodni, ham hayotni, ham oilani boshqargan ayol bo'lgan. Mana shu ayollarga havas qilganman. Meni ham oilada birinchi bo'lib qo'llab-quvvatlagan oilam, turmush o'rtog'im bo'lgan. Agar oilangiz mana shunday qo'llab-quvvatlash, oilangizda tinchlik, xotirjamlik hukm sursa, siz hamma yutuqlarga erishasiz. Buning uchun oilamga hozirdan bir og'iz so'z kelganda hamma oila a'zolariga, farzandlarimga doimo ta'zimdaman, minnatdorchilik bildiraman. Taqdirimga shukr qilaman. Ham shunday oilada, ham shunday ilm dargohida mehnat qilayotganimda. Rahmat. Bugungi tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Olima ayollarimiz safi kengayaversin va sizlarning qanotlaringizda yangi tadqiqotchilar, yangi olima qizlar paydo bo'lib boraveradi. Va biz bunga ishonamiz va yana kutib qolamiz sizlarni studiyamizda. Kuningiz xayr. Rahmat, taklif uchun. Muvaffaqiyat, to'xtamang. Izlanishdan, ilm qilishdan. Chunki eng to'g'ri yo'l ilm yo'li deb faylasuflarimiz bejizga aytishmagan. Rahmat, kuzatib qo'yamiz. Kuningiz xayrli bo'lsin.